Laren kun bo'yi kitob o'qish bilan band bo'ldi. U juda ham zerikkan edi. U eri bilan paranormal hodisalarni kuzatmaganiga 3 yillarcha bo'ldi. Ularning qizi esa allaqachon ulg'ayib, kollejga o'qishga kirgan edi. Ularga ba'zi-ba'zida qo'ng'iroq qilishar edi. Qandaydir joylarni tekshirishni va yovuz ruhlarni ko'zdan kechirishni iltimos qilib so'rashar edi. Lekin bu hodisalar arzimas narsa bo'lib chiqar edi. Ta'mirga talab uylarning g'ichirlashi yoki shamolning ovozi bo'lib chiqar edi. Notanish ayoldan qo'ng'iroq. Uning uyida yovuz ruhlar borligini aytdi. U tinmay yig'lar edi va unga yordam berishlarini iltimos qilib so'radi. Laren undan uy manzilini so'radi va tez orada uni oldiga borishlariga va'da berdi. Laren trubkani joyiga qo'ydi va turmush o'rtog'ini chaqirdi. Nimadir bo'ldimi? Bir ayol qo'ng'iroq qildi. Uning uyida yovuz ruhlar borligini va unga yordamimiz kerakligini aytdi. Qayerga telefon qilishdi? Uy telefonigami? G'alati. Nega men buni eshitmadim? Ularni hammasi seni joningga tegmadimi? Biz qandaydir ta'mirga talab uylarni borib tekshiryapmiz. U yerda esa hech narsa yo'q. Agar qandaydir ruhlar bo'lsa ham ular allaqachon bizning muzeyimizda. Balki allaqachon pensiyaga chiqib bo'lishgandir. U nimadandir xavotirda edi. U yig'layotgan edi. U dahshatga tushgan. Men nimanidir his qilyapman. Men telefon orqali nimanidir aralashuvini aniq sezib turibman. Sen buni tushunmayapsan. Tayyorlandik. Juda ham eski ko'rinar edi. Uning ba'zi oynalari negadir yopib tashlangan. Laren bu yerda aniq bir narsa borligini his qilib turar edi. Bu yerda kimdir bormi? Xayriyat, sizlar keldingiz. Men bunga ortiq chiday olmayman. Ular har yerda. Ular meni qo'rqitishyapti. Kim ular? Ruhlar, yovuz ruhlar. Men juda qo'rqyapman. Sen bu uyda nimandir his qilyapsanmi? Ishonchim komil emas. Balki ham, balki yo'q. Faqat bir narsani ayta olaman. Bu ayol aytayotgan yovuz ruhlarni yoki shunga o'xshash narsalarni his qilmayapman. Ular bu yerda aniq yo'q. Sizni yana nima xavotirga solyapti? Siz mebellarni siljiganmi yoki shunga o'xshash narsani ko'rdingizmi? Mebellar joyida, lekin har doim uydan qandaydir g'ichirlagan tovushlar eshitiladi. Xuddi uyda kimdir yurgandek. Devorlar esa o'zidan o'zi taqirlaydi. Men uyda jimgina o'tirsam ham, harakatlanmasam ham changlar ko'tarilaveradi. Ba'zida esa magnetofon o'zidan o'zi yoqilib qolaveradi. Yana bitta qo'shiqda. Ed nimalar bo'layotganini ko'zdan kechirish uchun uyni tekshira boshladi. Mana, axir men aytdim-ku. Men uzr so'rayman. Xonim Goldberg, Sara Goldberg. Xullas bunday Goldberg xonim. Sizni uyingiz juda ham eski, deyarli buzilib ketay deyapti. Siz ustalarni chaqirishingiz kerak yoki bu yerdan ko'chib ketishingiz. Har xil g'ichirlagan tovushlar yoki boshqalar bu shamolning ishi. Oyna bo'lsa ochiq. Shu bois oynadan shamol kirmoqda. Shamolning ta'sirida esa qandaydir tovushlar yoki changlar ko'tarilmoqda. Siz yaxshi uchanglarni tez-tez artib turishingiz kerak. Magnetofonga kelsak, barchasi juda oddiy. U buzilgan. U ba'zi-ba'zida yonmaydi, aslida u doim yonib turadi. Buzuqligi bois ba'zi-ba'zida qo'shiq aytishni boshlaydi. Agar siz uni o'g'lasangiz va yangi disk solsangiz, u bitta qo'shiqni aytishdan to'xtaydi. Yo'q, bunday emas. Ular haqiqatan ham shu yerda, yovuz ruhlar. Ular ba'zida menga gapirishadi. Nahotki menga ishonmaysiz. Uzr so'rayman, xonim. Bu shunchaki oddiy holat.
Bunday qo'ng'iroqlar bizga kuniga 10 martagacha keladi. Siz yaxshisi tinchlantiruvchi dorilarni iching, oilangiz bilan ko'rishing, nabiralaringizni erkalang va hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin siz buni sezyapsiz-ku, siz menga ishonasizmi? Kechirasiz, lekin men bu yerda g'ayrioddiy narsani sezganim yo'q. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'q, to'xtanglar, iltimos, menga ishoninglar. Men ortiq bunga chiday olmayman. Biz qo'pollik qildik, men bundan afsusdaman. Larin, biz har qanday eski uylarning egalariga achinaversak bo'lmaydi axir. Axir u yerda rostdan ham hech narsa yo'q edi. Bilmayman, men nimandir his qildim va shu bilan birga yo'q. Hissiyotlar unchalik kuchli emasdi. Balki shuning uchun ham ularni hali ham his qilayotgandirman. Balki unga achinganimdan. Balki sen haq tursan. Shovqin shu yerdan eshitilgandek bo'ldi, lekin hozir ham yer jimjit edi. Tushunarli, bu shunchaki xayol, shu bois u joyiga borib yotmoqchi bo'ldi. Menga yordam ber, Larin, menga yordam ber. Larin, rost, men hech qachon sening iste'dodingga shubha qilmaganman, lekin sen juda charchagansan. Unga qayg'urayotganing bois ham shunday tushlarni ko'rayotgandursan, Larin. Sen dam olishing kerak. Edi, shunchaki hayda, biz unga kerakmiz. Seni yarim kecha sug'ayotganim uchun uzr, lekin bizning unga yordamimiz kerak, Edi. Goldberg xonim, siz bizni eshityapsizmi? Eshikni oching. Sizlar yana kimsiz? Bu yerda nimangizni yo'qotdingiz? Biz shunchaki Goldberg xonimga yordam bergani keldik. U bizdan bugun kunduz yordam so'ragan edi. Nima, sizlar meni ahmoq deb o'ylayapsizlarmi? Iltimos qilaman, biz uni deb shahardan keldik. Ha, o'sha qari kampir, u shu yerda yashaydi, lekin u 3 yil oldin o'lgan. U hozir qabrda. Larin, sen shunchadan beri nimandir his qilayotgan narsang, uni o'zi ekan. Thank you.